Sariq yuzlar yurgan obunachilarimizga Hisorlarda haqiqiy tozalardan mana bunaqa shalpon qo'llardan topib qo'ydim, hurmatli obunachilar. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Xudo xohlasa sizlarga foydali, manfaatli video qilib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qo'y chorva ishqibozlari, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz aka-ukalar. Akalar, xudo xohlasa biz video syomkalarni sizlar uchun Namangan viloyati, Namangan tumani Tepako'rg'on shahridan olib boryapmiz. Videolarimiz yoqsa, akalar bittadan like tugmachasini ayamaysizlar. Xudo xohlasa sizlarga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Do'stimiz Akmaljon xudo xohlasa 2-3 partiya xudo xohlasa qo'ylardan chiqarib berar ekanlar. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Akalar, hafta kunimizga bugun shanba 18 iyul 2026-yil. Boshlangan kunlaring hammalaringga xayrli, barakotli o'tsin, akalar. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa birinchi partiyamizga to'rt bosh haqiqiy zo'ridan ayiq polvonlardan ekan. Xudo xohlasa ma'lumotini Akmaljondan olamiz. Akmaljon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Murodjon. Assalomu alaykum, obunachilar. Murodjon, 3 3 partiya qo'ydim. Ma'nili, ma'noli qo'ylarimiz bor. Qo'ldan kelgancha javob beramiz. Tez-tez narxlar aytamiz. Kunda issiqda qo'ylarni ham qiynamay, o'zingizni ham qiynamanglar, ya. To'ppa to'g'ri. Mana Akmaljon, xudo xohlasa birinchi partiyamizga to'rt bosh beramiz keyin. To'rt bosh ayiq polvonlardan olib kelibsiz, xudo xohlasa. Qo'rg'onlar qo'chqorga tayyor variantlarda, Murodjon. Xudo xohlasa obunachilarimiz ko'pi puli arzonlardan so'rashyapti. Puli arzonlardan ham bormi, do'stim? 4 million pastdan ham qo'ylar chiqadi, Murodjon, videoni oxirida ko'rib turibsiz. 4 milliondan pastida. Pastdan chiqadigan qo'ylarimiz bor. Akalar, mana xudo xohlasa 4 milliondan pastida ham xudo xohlasa urg'ochilar chiqar ekan. Haqiqiy Hisorni zo'rlanib boqaman deganlar bunga aloqada bo'lasizlar. Quyoshda yiltiraydigan simjum variantlarda. Quloq boshlariga, mana to'nlariga, akalar, alohida ahamiyat berasizlar. Qo'ylar haqiqiy ideal darajada ekan. Yemini yeb turgan, mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Haqiqiy yurish turishlari ham zo'r. Mana, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa yeb ichishlari ham zo'r ekan, Akmaljon. Yebishda gram ham muammosi yo'q, Murodjon, qo'chqorga tayyor badallari ham o'zi. Shundoq olib borib qo'shib yuborishaveradi. Birinchi bolasini o'zi 5-6 yil, 10 yil cho'chimay bolasini olishaveradi. Mana akalar, 5-6 yil cho'chimay bolalarni olib yuraverasiz. Qo'llarini qaranglar, oldilari, to'shlari. Hammasi endi tish yoryapti, bu qarang. Shali tenglamabdi. Endi tish yoryapti. Endi tish yoryapti ekan, mana akalar. Xudo xohlasa ayiq polvonlardan, zo'rlardan, shalpon quloqlardan boqaman deganlar aloqada bo'laverasiz, akalar bugun. Xo'p, Akmaljon, xudo xohlasa ma'lumotini tez-tez beraverasiz. Kun isib ketyapti. Xo'p, qo'ylarimizni yosh oylari qanaqa, Akmaljon? Murodjon, bular Bittasiniki tish yoribdi. Ha, uchta, uchalasini endi tish yordi, Murodjon. Uchtasini? Qo'zi. Bitta aka, mana bunisi qo'zi ekan, jonivorlar. Qo'zi. Kun issiq bo'lganligi uchun jonivor kallasini ham yeb olyapti. Qaranglar. Kunlar issiq bo'lyapti, akalar. Xudo xohlasa mehnat qadrlab, bitta like tugmachasini, akalar, ayamaysizlar. Akmaljon, bo'y nima deymiz bularni? Murodjon, bular 80 atrofida, 80 ga olishaveradi. 80 ga olishaveradi. 80 ga olishaveradi. Akmaljon, narxi nima deymiz? Qizil joy narxida. Oldi qochdi gap keragi yo'q, Murodjon. Kun ham isib ketdi. Buni narxi piyar miyar keragi, oldi qochdi gap keragi yo'q. 6 million 600 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentga yetkazib olib beramiz bularni. 6 million 600 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib olib borib beradi, xudo xohlasa. Xo'p, undan uyog'i o'zingiz kelishasiz, xudo xohlasa. Qolgan holatda kelishgan bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab bor, vodiy bo'ylab Toshkentga aytilgan narxda yetkazib olib beramiz. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa to'g'ri tushunasizlar. Ha, kunlar issiq bo'lyapti. Qolgan ma'lumotlarni o'zlaridan bemalol telefon qilib olaverasizlar. Xudo xohlasa vodiy bo'ylab Toshkentgacha 6 million 600 ming so'mdan xudo xohlasa telefon qilasiz, telefon qilsalaring xayr sunnatga chiroyli o'tib berasiz. O'tib beradi, joyi bor, ozmoz o'tib beramiz. Savdosi bor. Ha, savdosi bor. Ozmoz o'tib beramiz. Bitta ham, ikkita ham sotilaveradi. Ha, bitta ham sotilaveradi. Murodjon, Bo'ldi. qo'y olaman degan odamni ishini bitiramiz, xudo xohlasa. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, bizni kuzatishda davom etinglar, bizda endi keyingi partiya. Akalar, bizda endi ikkinchi partiya, ikkinchi partiyamizga Hisorni haqiqiy original variantlardan, xudo xohlasa quyosh to'g'ridagi simjum variantlardan. Oyoqlariga, akalar, alohida ahamiyat berasizlar. Oyoqlari stakan tuyoq, baquvvat, haqiqiy zo'ridan boqaman deganlar bir juft mana zo'ridan noyabrini yetib kelibdi, akalar. Quloqlariga, akalar, tiq tegmagan, qaranglar, mana quloqlari zo'r, akalar, xudo xohlasa. Do'stim, tish buzmagan bular. Tish buzmagan, Murodjon. Tishlarni ko'rsatib qo'yinglarchi, jonivorlarni. Do'stim. Ya'ni guruch, Murodjon. Bunisini ham ko'rsatib qo'ying. Mana. Akalar, xudo xohlasa bir juft mana zo'ridan, akalar, xudo xohlasa. Xo'p, Akmaljon do'stim, bo'ybasi nima deymiz bularni? Bular 80 ga olishaveradi, Murodjon. 80 ga olishaveradi, ha? 80 ga olishaveradi. 80 ga, akalar, olar ekansiz, xudo xohlasa. Yeb ichib turgan muammosi yo'q umuman. Umuman gram muammosi yo'q. Sizlarga bir hafta garantiyalari bor, Murodjon. Bir hafta, aka. Yedirib, ichirib, keyin pul sanashaveradi. Yedirib, ichirib, akalar, xudo xohlasa sanab ekansiz. Original olaman deganlar ishqibozlarni. Akalar, qo'ylar ozgina charaqroq ekan, shuning uchun ushlab, xudo xohlasa sizlarga chiroyli qilib ma'lumotni beryapmiz. Mana orqa boshlarini, akalar, alohida ahamiyat berasizlar. Orqa boshlari chiroyli, mana bunaqa quyosh to'g'ridagan, mana bunaqa simjum variant yunglari. Yunglari. Yunglari haqiqiy zo'r, mana. Akalar, xudo xohlasa ishqibozlar aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, bo'ybasini aytdikmi, do'stim, bularni? Ha, Bo'ybasini aytdik. 80 atrofida, Murodjon, 80 ga olishaveradi. 80 ga, akalar, Baqa baqa. Mana. Do'stim, bu narxichi, narxi nima deymiz, do'stim? Oldi. Ortiq gap kerak yo'q, Murodjon. Ha. Ishqiboz telefon qilishsa, 6 million 200 ming so'm Vodiy bo'ylab Toshkentga yetkazib olib beramiz. 6 million 200 ming so'mdan, akalar, xudo xohlasa, vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib olib borib berishadi. Telefon qilishsa, ishlari bitadi, xudo xohlasa. Bemalol telefon qilishaversin. Vohadan telefon qilishaveradi bemalol. Ha, telefon oz vaqt xayr sunnat qilib beramiz, Murodjon. Xo'p, yakka so'rasachi? Bitta ham sotilaveradi, Murodjon. Sotilaveradi? Sotilaveradi. Savdosi bor. Savdosi bor, ha. Bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, Bunga qarab bir xil ikkovi. Rosa ishqiboziga tavsiya qilaman, Murodjon. Qo'chqor yaxshi qilsa, uzoq yillar daromad qilsin qo'ylardan. Qo'llari haqiqiy simjun variantda, akalar. Bemalol aloqa qurasizlar, xudo xohlasa, do'stim ishlaringizni bitirib beradilar. Yeb ichib turgan haqiqiy yoshidan, xudo xohlasa, qo'chqorni zo'ri bo'lsa qo'shib, uzoq yillar bolalarni olib daromadga yurasizlar, akalar. Xudo xohlasa, akalar, kuzatishda davom etinglar, biz endi keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi so'nggi partiya, so'nggi partiyaga mana bunaqa Hisori variantlardan ekan, oxirgi ham, akalar. Do'stim, siz aytgan to'rni pastida qo'ylar shularmi? Pastda chiqarib beramiz, Murodjon. Murodjon, to'g'liq o'tgan. To'qliga o'tgan Qo'chqor qo'shaveradi bunga ham. Sentyabrga borib, akalar, qo'chqorlarni qo'shib, xudo xohlasa, bolalarni olib yurar ekansizlar. Yeb ichib turibdi, yeb ichishlari yaxshi. Soldat bo'lib terilib turibdi mana, akalar. Oyoqlariga alohida ahamiyat berasizlar, oyoqlari stakan tuyoq, dumbalari tik dumba, ayri dumba variantlar, akalar. Xudo xohlasa, etlari yaxshi. Necha oylikka beramiz, do'stim, bular? Bular, Murodjon, 6-7 oylik atrofida. 6-7 oylik atrofida. 6-7 oylik atrofida. Qo'y basi nima deymiz? Bo'ylari 75, Murodjon. Qo'ylari 75, akalar. Xudo xohlasa, mana ozgina boqasizlar, xudo xohlasa, qo'chqor zo'rni qo'shib, uzoq yillar bolalarni olib yurasizlar. Sentyabrga borib qo'chqorni qo'shib yuboradi. Qo'chqorda, akalar, xudo xohlasa, qo'shib daromadini qilib yurasizlar. Xo'p, soni 5 ta ekan, a? Ha, soni 5 dona. Pul yengil, Murodjon, samgilami bu. Soni 5 dona, akalar. Mana qaranglar, akalar, xudo xohlasa, oldi ko'kraklari ham yaxshi, hamma yog'i kelishgan holatda. Do'stim, narxi nima deymiz buni? Bular, Murodjon, 3 million 900 ming so'mdan Vodiy bo'ylab Toshkentga yetkazib olib beramiz. 3 million 900 ming so'm. 900 ming so'mdan. Akalar, 3 million 900 ming so'mdan narx aytilyapti, xudo xohlasa, vodiy bo'ylab Toshkentga Toshkent. o'tib beramiz, Murodjon, telefon qilib ish bitadi, xudo xohlasa. Birinchi telefon qilgan odam sotadi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa sotamiz. Xudo olaman degan odam telefon qilsa, ish bitadi, xudo xohlasa. Bo'ldi. Akalar, xudo xohlasa, bemalol mana yerdagilarni ham terib yuribdi mana. Olib, akalar, xudo xohlasa, tashlab qo'yinglar, sizlarga maslahat beraman, xudo xohlasa, yoshidan uzoq yillar, 10 yillar, xudo xohlasa, tavsiya qilaman. Qo'y qila olaman o'zim. Yoshidan tarbiyalay olaman degan obunachilarga tavsiya qilaman buni, Murodjon. Mana, akalar, bemalol olaverasizlar, xudo xohlasa, aloqachilardan, xudo xohlasa, ishlaringni do'stlar bitirib beradilar. Soni 5 dona, akalar, olib tashlab qo'yinglar. Xo'p, bitta ikkita olaman degan odamlarga bemalol sotilaveradi, do'stim. Bitta olaman desa ham telefon qilishamiz, Murodjon, ishlari bitadi, xudo xohlasa. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin, akalar. Videoni so'ngida mana, akalar, xudo xohlasa, to'rdan pastida mana bunaqa urg'ochlar haqiqiy noyoblardan chiqdi. Akalar, videolarimiz yoqqan bo'lsa, bittadan like tugmachasini ayamaysizlar, xudo xohlasa. Mana shunaqa videolarda, akalar, chiqarishga charchamaymiz. Xo'p, do'stim, xudo xohlasa, obunachilarga nima deymiz? Laykni bosib, obuna bo'lib qo'ysin, Murodjon. Laykni bosib telefon qilsa, har hamma tartibda chiroyli xayr sunnat qilib beraman, Murodjon. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, o'sha aytilgan summalar, akalar, muhim emas. Bemalol aloqa chiqsalaring, xudo xohlasa, do'stim, hamma partiyadan, xudo xohlasa, xayrini qilib, chiroyli qilib, xudo xohlasa. Arzon qo'ylar chiqqanda birinchilardan borib yetib boradi, ko'rishadi. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, ketkazgan vaqtlaringiz rozi bo'lsa, hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Qolgan ma'lumotlar pastda nomerlarda Telegramlar bor. Bemalol aloqa chiqsalaring, xudo xohlasa, qaysi qo'y yoqsa, metga qilib tashlayverasizlar, ishlaringni bitirib berishadi. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'lsin.